بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Ramazon oyi ro'zasini tutmoqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. Azizler, büyük Ramazan ayında umut bilen tutuyatken rozalarımızı Allah dargahı da kabul eylesin. Günahlarımızın keçirilişe sebep çıkılsın. Ahirette cennetke kirişimizge şefaat çıkılsın. Kechalari bedor bo'lib o'tkazayotgan ibodatlarimizni ham dargohida qabul aylasin. Xususan taroveh namozlarida qilinayotgan xatmi Qur'onlar bularni qabul aylab gunohlarimizni kechirishga sababchi qilib, Qur'oni Karimni bu dunyoda hidoyatchi, oxiratda bizga shafoatchi bo'lishini nasib etsin. Shu bilan birga nur ustiga nur bo'lib, xayr ustiga xayr, baraka ustiga baraka bo'lib bugungiga o'xshash ma'rifiy suhbatlar imkonini bergan Alloh o'ziga beadad shukrlar bo'lsin. Bu hammamiz uchun katta ne'mat, ulug' baxt, buyuk saodatdir. Bugungi suhbatlarimizni Allohning zikri ila qalblar orom topur deb nomladik. Shu borada qo'ldan kelganicha ba'zi bir suhbatlarni o'tkazib turibmiz. Haqiqatan banda Allohni zikri ila juda ko'p martabalarga erishadi. Qalbi arom topadi, qalbi pokiza bo'ladi, qalbi inshaalloh borib-borib nurga to'ladi, munavvar bo'ladi va juda ko'p yaxshiliklarga ega bo'ladi. Ana shu niyatda tavba qilib, bir ustozdan ilm o'rganib, Allohni zikrini qilib, farz, vojib sunnat ibodatlardan keyin Allohga qurbat hosil qilish niyatida ko'proq nafil ibodatlarni qilish, maxsus zikrlarni o'z o'rnida olib borish bandani ana shunday baxtga sazovor qilishini aytdik. O'tgan suhbatimizda ana shu buyuk niyat bilan boshlanib ibodat qilib turganda ba'zi bir holatlarda, ba'zi bir shaxslarga shaytonni vasvasasi oriz bo'lishi, undan qo'rqmasdan o'sha shaytonni tipirchilayotgani ekanligini e'tibor qilib, yana ham ixlosni kuchliroq qilsa, yana ham xushu huzurni o'rniga qo'ysa, u hodisa ham o'tib ketib, yana inshaalloh qalbini poklanishi davom etishi, huzur halovati, iymon halovati, zikr halovati, ibodat halovati ziyoda bo'lishini gapirgan edik. Mashoyixlarimiz aytadilarki, yana banda ana shu marhaladan, bosqichdan o'tib, yana o'sha ibodatga berilib, zikrga berilib, nafil ibodatlarni o'rniga qo'yib boraversa, bir joyga kelganda yana bir xatarga yo'liqish ehtimoli bor. U ham bo'lsa, odamni o'zida bo'shashish paydo bo'lishi. Avval nima qilsa qilib yurgan edi? Namozni chala o'qirdi, qiroatdan xabari yo'q edi, nafil ibodat nimaligini bilmas edi, turmushi ham shunday kamchilik, nuqsonlar bilan to'lgan edi. Endi u tavba qilib, belni astoydil bog'lab, himmat qilib, hayotini tartibga solib, ibodatini vaqtida qilib, yana xayr ishlarni qilib, nafil ibodatlarni qilganda tabiiyki hayoti tubdan o'zgaradi. Tubdan o'zgarib yaxshilik ko'payadi. Hamma tarafdan unga demak Allohning xayri barakasi keladi.
oila a'zolarini munosabati o'zgarar edi. Avvalgidaqa bepisand qaramasdan bu obid bir insonga hurmat bilan qarash boshlanadi. Mahalla ko'yda munosabati o'zgaradi, ish joyida munosabati o'zgaradi. Hamma tarafdan ana o'shunaqa yaxshiliklar ketma-ket paydo bo'lishi boshlaydi. Ana o'sha paytda ba'zi bir tushunmagan odamlar "Mana endi yetishib qolibman" deydi. Mana deydi, hamma hurmat qilyapti. Obro'yim joyida. Qoronim yo'q edi, u ham bo'ldi. Pistonim yo'q edi, bu ham bo'ldi. Endi biz ham yetishib qolibmiz-da deb himmati to'xtab qoladi. Haligi belni mahkam bog'lab, himmat bilan, g'ayrat bilan qilayotgan ijtihodi urinishi soyadi. Mana shu katta xatar. Odamlarning ichida palonchi juda ibodatga berilib ketibdi, tashavoribdi, aynib ketibdi degan goh-gohida gap chiqib qolsa, u tushib bo'ladi. Odam o'ziga o'zi bahoni noto'g'ri berib, "Men yetib keldim manzilga. Endi beparvo bo'lsam bo'laveradi" degan holga o'tib qoladi. Bu juda katta xatar. Juda katta xatar. Mashoyixlar aytadiki, solikni, zokirni, obid bandani to'xtashi charchashidan yomondir. Charchasa, charchoq bosilsa yana boshlab ketadi. To'xtab qolsa ish chatoq. Bo'ldi, men yetdim deb qolsa, hammasi ishi rasvo bo'ladi. Ana o'shandan inson juda ehtiyot bo'lishi kerak. Har bir inson, har bir mu'min, har bir musulmon, har bir namozxon, zokir, solik bilsinki, Alloh tarafga bo'lgan urinish yo'lini cheki yo'q, nihoyasi yo'q. Mana shuni yaxshi bilish kerak. U qancha ibodat qilsa ham baribir oxiriga yetolmaydi. Mana shu holatda qolgan barcha holatda bo'lgani kabi siz bilan biz mu'min musulmon bandalariga, Muhammad alayhisalomning ummatlariga sevikli payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning o'zlari namunalar. U kishini Alloh taolo Qur'onda oldingi-yu keyingi gunohlari kechirilganligini e'lon qilib qo'ygan. U kishini ma'sumliklari, gunoh qilmasliklari tabiatan e'lon qilib qo'yilgan. Maqomlari, martabalari hammasi sobit ravishda hammaga, butun dunyoga e'lon qilingan. Lekin o'sha kishi yetib keldim deganlari yo'qda. Har bir o'shunaqa martaba qilganda yana ibodatni ziyoda qilganlar. Allohdan har bir u kishiga buyuk maqom berilganda avvalgidan ko'ra ibodatni ko'proq qilishga o'tganlar. Hatto shu darajagacha bordiki, kechasi qiyomul layl qilib, kechani bedor o'tkazish uchun niyat bilan nafl namozni ko'p o'qiganlaridan oyoqlari shishib ketdi. Sahobalarning rahmi kelib ketdi. Oysha onamizning rahmlari kelib ketdi. Ey Allohning rasuli, sizga Alloh taolo ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhara deb oldingi va keyingi zamblaringni, gunohlaringni kechdim deb qo'ydi. Oyog'ingiz shishib ketguncha ham ibodat qilasizmi? Deganda "Ama akunu abdan shakiran" deganlar. Vay, men shukr keltiruvchi banda bo'lmayman deganlar. Chunki Alloh taolo shuncha narsani berib qo'yibdi. Uni shukrini keltirish uchun Rasul akram ana shundoq o'zlarini yana ko'proq ibodatga urutdilar. Ko'proq bedor bo'ptilar. Ko'proq kamtarlikni yuzaga chiqaribdilar. Ko'proq bandalikni yuzaga chiqarib, Rob subhanahu va taologa shukrni shu yo'l bilan ado etibdilar. Ana o'shaning uchun azgina ibodat qilgandan keyin ba'zi bir oldingi ko'rmagan yaxshiliklarini ko'rib qolsa, mana meni ibodatim qabul bo'lib, natijasi chiqdi, endi to'xtasam bo'laverar ekan deyishlik nihoyatda esipastlik bo'ladi. Bu hali yo'lni boshi hali. Hali yo'l uzoq. Borgan sari huzur ko'payadi, halovat ko'payadi. Iymon halovati, ibodat halovati, Allohning zikrini halovati,
buni cheki yo'q narsa. Ana o'shaning uchun inson ibodatga berilganda, Allohning shariatida to'g'ri yurishga harakat qilganda, ana hammasini mana shu narsalarni yaxshi eslash kerak. Ana shu ibodati uni yana ham kamtar qilishga urinish kerak. Boshqalarga mehribon bo'lish, butun mavjudotga mehribon bo'lish, munosabatini go'zal qilish, hamma tarafdan bag'ri keng bo'lish, mana shular hammasi ibodat samarasi bo'lishi kerak. Manmanlikka o'tmaslik kerak. Ko'proq o'sha men mana uncha qilyapman, palonchilar ham yuribdi-yu o'shnasa qilmay. Ular nima degan odam bo'pti? Degan xayol odamni adashtirib qo'yadi. Bunaqa payetlarda qoida shuki, yaxshilik ishlarda mu'min musulmon doimo o'zidan ustun turgan kishilarga qarashi kerak. Pastda turganlarga qaramaslik kerak. Doim ibodatda, amali xayrda, jamiyatga yaxshilik yetkazishda, Allohning bandalariga xayr ehson qilishda mandan palonchi oz qilyapti-yu, men ham ozaytiray deyish kerak emas. Mandan palonchi ko'p qilyapti-yu, men ham ko'paytiray deyish kerak. Pastga yurmaslik kerak. Yuqoriga ko'tarilish kerak. O'lchov shu bo'lishi kerak. Shuning uchun bu holatda haligi aytgandek juda xushyor bo'lib, bu demak bosqichdan ham o'tib olish kerak. Endi u bosqichdan ham o'tib, yana ibodatlarni ziyoda qilib, shaxsiy xislatlarini shariatimizdagi o'sha ko'rsatilgan xislatlarga moslab, nihoyatda yaxshi bir inson bo'lib, bir muddat o'tgandan keyin endi shogirdlar paydo bo'ladi, muxlislar paydo bo'ladi, oshna og'aynlar paydo bo'ladi. Ana shu paytda yana bir xatar bor dedim shu nimalarimiz, mashoyixlarimiz. U xatarni bir turi Alloh taolo ana shu insonni moddiy tarafini farovon qilib qo'yadi. Moli dunyo berib qo'yadi, oshna og'ayni berib qo'yadi, xizmatchi berib qo'yadi, yegani oldida, yemagani orqasida, endi yetibman deb qoladi. Mana avval yuruvdik har xil bo'lib, Allohga ibodatni ixlosman qilsa hamma yo'q bo'lar ekanda. Mana bolandachilarda yo'q, manda turibdi-yu. Endi bemalol huzur qilsak bo'lar ekan. Bu ham Allohning ne'matida, shuning uchun bergan degan noto'g'ri talqin qilish boshlanadi. Bu ham katta xatar. Bu ham katta xatar. Haligi narsalarga berilib, ibodatda suslash paydo bo'ladi. Zikrda suslash paydo bo'ladi. Boshqa taraflardan har xil holatlarga o'tiladi. Ana o'shaning uchun bundoq narsalarga o'shunaqa muhabbat nazari bilan qarab, qalbi dunyoga bog'lanib qolmasligi kerak. Dunyo yaxshilik uchun, halollik, poklik uchun, ibodatni yaxshi qilish uchun Alloh taolo tarafidan berilgan ne'mat deb qaralishi kerak. Inson dunyoni xizmatkori bo'lib qolmasligi kerak. Dunyoni, molni, farovonlikni o'zini ibodatiga xizmat qiladigan bir xodim deb bilishi kerak. Ana o'shanda ishlar sekin-sekin yaxshilikka yo'yiladi. Ikkinchisi bu xatarni ma'naviy xatar bo'ladi. Ana ibodatda bir darajaga yetib, shogirdlar chiqib, boshqa bo'lib qolganda ba'zi bir o'zgarishlar paydo bo'lsa, yengilliklar paydo bo'lib qolsa, uni karomatga yo'yish bo'lib qoladi. Uni atrofida yurgan o'sha haybarakalarchilar ana bizni ustozimiz karomat qilib yubordilar, u bo'ldi, bu bo'ldi deb ko'pirtirishadi. Ana shuni oqibatida keyin adashuv yuz beradi. Buni o'zimiz ko'rdik, mana shu yerdagi holatimizda bor. Bizni eshon buvamiz o'qib yubordilar, bu o'qib yubordilar degan. Hatto ba'zi bir esi yo'qlari osmonga chiqib tushyapti deganlari ham bo'ldi. Bular hammasi xatar. Karomatni tushunmaslik. Avliyolarning karomati karam so'zidan olingan arabcha. Yuqori ko'tarilish, ehtiromga sazovor, ikromga sazovor bo'lish degani. Bir banda ixlos bilan ma'lum muddat Alloh taologa ibodat qilib,
hamma tarafidan urinib borsa, ana o'sha qilgan mehnatini samarasi olarak Alloh taolo u bandani hurmatini xalqning ichida oshirib, ko'pchilik qiyinchilik bilan qiladigan ishlarni bunga osonlashtirib qo'yadi. Faqat shu xolos. Zikrdan, solihlikdan, ibodatni ko'p qilishdan maqsad karomat ko'rsatish emas. Maqsad Allohning jamoliga erishish. Karomat ko'rsatish uchun inson solih bo'lmaydi. U karomat Alloh xohlasa beradigan narsa. Ko'p mashoyixlar aytganki, karomat ko'rsatadigan shayxni asosiy shartlaridan biri o'zini karomati borligini bilmaydi. Ana, o'shani demak, yaxshi tushunib yetish kerak. Yaxshi tushunib yetish kerak. Hazrati Bahouddin Naqshband rahmatullohi alayhi ham o'sha vaqtda ham shunaqalar bo'lganda, ana shunda muxlislar ta'sir bir karomat ko'rsatsangiz deyishgan. Gapni qarang, bir karomat ko'rsatsangiz demiş. Shunda u kishi turib, bu yoqqa bir yurib borib, yana qaytib kelib o'tirib, ana karomat deganlar. Haqiqatan da bir banda Xudo Alloh bir bermasa qana qilib turib, yurib borib, yana qaytib kelib o'tiriladi. Alloh shuni qildiryapti. Bir nafasni Alloh oldirmay qolsa inson tugadi. Inson tugadi. Ana o'sha tarafini qilish kerak. Hozir mana shu tush ko'rish, karomat hammasi keng tarqalgan. Tush nima? Tush insonning uyqusida uch xil bo'ladi. Avvalgisi bittasi shaytondan. Shayton keladi, alg'ov-dolg'ov uchish, u toza rasvo narsa. Unaqa tush ko'rganda odam turib chap tarafiga 3 marta tuflash kerakda, birovga aytmay yuraverish kerak. Tushni ikkinchisi uyg'oqlik vaqtida o'yiga o'ylab, kallasiga mahkam qo'yib olgan, odamlar bilan gaplashib, o'sha fikrman yotgan odamni kallasi davom etadida ishlab, haligi nimasidagi gapirayotgan gapi tush bo'lib kiradi. Uchinchisi solih tush deyiladi. U kun bilan tun teng bo'lgan pallalarda, tong chog'ida Alloh taolo tomonidan bir bashorat olarak beriladi. Ya'ni yaxshilikka ishora xolos. Tushdan hukm chiqarilmaydi. Tush ko'rgan bilan birov bir narsa bo'lib qolmaydi. Tush ko'rilgan odam ham bir narsa bo'lmaydi. Yaxshilikning ishorasi xolos. Odamlar haligi aytilgan karomatni noto'g'ri tushunganlar o'sha tushni har kuni ko'radi ular. Chunki har kuni o'ylab yuradi-da. Har kuni kun bo'yi o'ylab yuradi, bugun qanaqa tush ko'raman ekan dedi. O'zlari bir guruh odamlar bo'lgan, hammasi ko'radi. Keyin kechgacha bir-biriga tush aytib yurishadi. Hukm chiqarishyapti. Viloyatlardan birida birovni eshigini 2-3 kishi chaqirib ketdi. Ha? Tabriklaymiz. Nima oldi? Mana u odamni tushida hajda yurganimiz siz. Siz ham haji bo'libsiz, endi bir osh berib yuboring odamlarga dedimiz. Mana shu yerning o'zida bir g'orga kirib etikob o'tirgan ekan, kelib birov qo'lidan ushlab Ka'bani aylantirib ketdi degan gapni tarqatishgan. O'zimiz hay-hay deb zo'rg'a ushlab qolganmiz. Bunaqa narsalar haligi porakandalik, ibodatni buzish, odamlarning hayotini olib qochishdan iborat xolos. Yaxshi tush, solih tush yaxshi narsa, faqat ishora xolos, undan hukm chiqmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Yaxshilik. Yaxshilik, inshaalloh bir yaxshilik yetar ekan deysin, lekin kimnidir martabasi tush orqali tasdiqlanib qolmaydi, kimnidir birovdan haqdorligi bo'lib qolmaydi, yoki yana boshqa holatlar bo'lmaydi. Shuning uchun bu narsaga nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Karomat masalasi haligi, o'shnaqa havoda uchish, suvda yurib ketish yoki boshqa narsalar kofirlarga ham bo'ladi. Mashayxlardan biriga kelib, palonchi suvni ustida yuryapti deganda, baliq undan yaxshiroq tagida yuradi degan. Palonchi osmonga uchibdi ekan deganda, qushlar undan yaxshiroq, undan baland uchadi deydi. Gap shu yerda. Unaqa narsa kofirlarga ham beradi. Hozir mana yoga qilganlar, boshqalar juda odamni aql bovar qilmaydigan narsalarni qilyapti.
karomat bilan uni farqi nima desa, karomat bo'lganda ana o'sha narsani egasi o'zi bilmaydi, maqtanmaydi, ha? O'zi Alloh taolo joriy qilib qo'yadi. Karomatni ajratish uchun karomat egasini holiga qarash kerak. Holida doimiy ravishda shariatni mahkam usab, to'g'ri ish qilib yurgan bo'lsa, undan o'shanaqa narsa chiqayotgan bo'lsa, ha, bu karomat deyish kerak. Shariatda ushashi ola-bula bo'lsa, yo'q, bu fitna deyish kerak. Tushuntirishini aytadi Azhar Sharifda, katta masjid bo'lgan Azhar. Domlalar ustunni, birorta ustunni tagida o'tirishgan, shogirdlari hozir sizlarga o'xshab atrofini o'rashib dars bo'lgan. Bir kun dars o'tayotsa, bittasi osmonda uchib, assalomu alaykum deyapti ekan, turibdi emish uchib. Qalaysizlar desa, bolalarning hammasini xayoli, endi bu vali bo'lib uchadigan darajaga yetibdi osmonda, deb buzilibdi. Shunda ustoz, tush badbaxt, pastga tush. Qayerga kelgin, men sendan shariatdan savol beraman, to'g'ri javob bersang, haqiqatdan vali bo'lasan. Bo'lmasa shaytonni o'zisan degan. Demak, ana shu narsani yaxshi eslash kerak. O'sha insonni ahli solih ekanligi, vali ekanligi yoki sohibi karomat ekanligini bahosi, o'lchovi hayotda shariatga, sunnatga, Qur'onga amal qilish darajasiga qarab bilinadi. Bu bittasi. Ikkinchisi o'sha ibodati, Allohni zikri tabiiy ravishda keladi. Alidaqa xo'ja ko'rsinga o'zini sozlab yolg'ondan ko'zidan yosh chiqarish bilan emas. Hech kim yo'g'ida ham bo'laveradi, odamlar turganda ham bo'laveradi, bo'lganda bir xil bo'ladi. Qalbakilik yo'q. Ana o'sha odamni qalbi erigan bo'ladi, qalbi poklangan bo'ladi, Allohning zikriga nima halovat topadigan bo'ladi, shundan bilinadi. Mana shunaqa narsani bilmaganimizdan bizda juda ko'p noqulayliklar bor. Alidaqa mubolag'ali gaplar, kufr gapgacha bor. Men o'tgan suhbatlarda ham aytdim, mana u Chilonzorda bittasi menga vahiy kelyapti, odam yubordi, mani uyimga keldi ikkita odami. Johil bo'lganda keyin shunaqa bo'ladi. Biz bunaqa narsalarni bilmasak, hozirgi asosiy suhbatlarimizdan ko'zlangan maqsad ham shu. Ana shunaqa narsalarni tushunib olaylik degan maqsad. Ana undan keyin ham ana shu ehtiyot bo'lish kerak, chunki shayton doim turadi. Shayton doim turadi. Tajribada bilganlarni aytganlarida ana shunaqa holatlar bo'lgan. Ba'zi bir demak, odatdan tashqari insonni shunaqa yuqori darajaga chiqib qolganini tasdiqlovchi hodisa bo'lsa, darrov o'shunga urinib qolmaslik kerak. Bu borada mashoyixlarimiz katta, eng katta mashoyixlardan Sayyid Jiloniyni hodisasini aytadilar. Abdul Qodir Jiloniy o'g'illari Musa rivoyat qilib berganlar. Mani padarim quyidagi qissani aytib bergan edilar deb. U kishi safarga chiqib, cho'lda uzoq yuribdi. Adashib qolganmi, nima bo'lgan, suv yo'q, boshqa yo'q, tashnachilik nihoyatda yuqoriga chiqqan, qattiq qiynalgan. Bir yerga borib o'tirsa, birdaniga sekin kelib, boshida bulut to'planibdi. Qop-qora bulut. Haligi bulutdan tomchilar tushib, u odam serob bo'pti, chanqog'i qonibdi, hamma yo'g'i bo'pti. Yana bunday qarasa, qop-qora bulutdan nur taralibdi. Nur taralib, undan keyin bir surat paydo bo'pti-da, "Ey Abdul Qodir, men seni Robbingman. Sen u bo'lding, bu bo'lding. Endi boshqalarga harom qilgan narsani senga halol qildim", debdi. Deganda u kishi yana keyin Xudo nima berib, "Ey shaytonul la'in, badbax, tush bu yoqqa", deb uni so'kdi. "Sen meni aldaya olmaysan" deganda nur o'chdi deydilar. Nur o'chdi. Surat qop-qora kulga aylandi. Keyin, "Ha, sen biliming bor ekan. Sen ancha tajribali odam ekansan. Qutulib qolding. Men shu xillam bilan ko'p zokirlarni yo'ldan urgan edim" dedi. Ana shunaqa holat.
Ana şu halat. Şunun için nihayette demek insan ben ibadetke verilip falan derecede yetip kaldım demesliği gerek. Daim nuksan, bende nuksandan ibaret. Daim kemter buluş gerek. Daim ibadette berdavam buluş gerek. Allah'ını demek cemaliye, Allah'ını demek kurbetige halis harekette buluş gerek. Araya başka dersen koymasını gerek. Dünyanı koşmasını gerek. Muamelerini koşmasını gerek. Ana oşanda inşallah hammasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakatli bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni turli adashuvlardan, toyiluvlardan, noto'g'ri tushunchalardan o'zi asrasin. Doimo to'g'ri yo'lda yurib, to'g'ri yo'lda turishini, o'zini ibodatini ixlos bilan qilishimizni, qalbimizni poklanishini, Allohning roziligini topishimizni, ibodat halovatini bilishimizni İman halavatını tatışımızını, daima yaxşılıkta yürüp yaxşılıkta berdavam buluşumuzunu nasip etken bulsun. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Allah, Ya Rabbil alemin. Biz aciz bendelerin, büyük Ramazan ayının uluğ keçelerden biri de, özünün üylerinden bir übümüş üşbu mübarek mescidde, teravih namazıda, Hatmi Qur'an qilib bo'lganimizdan so'ng juda ko'p duo qabul bo'lishiga sabab bo'ladigan narsalar jam bo'lgan holida o'zing amr qilganingdek ojizona duolarni qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh buyuk Ramazon oyining kunduzlarida tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin.
günahlarımızın keçirilişine sebep çıkırken, ahirette şefaatçi olup, kolumuzdan tutup rayyam eşiğinden cennetke alıp kirişini nasip etken, keçeleri bedar olup, teravih namazıda okuyan hatm-ı Kur'an'ımızı hem dergahinde kabul eylegen, Kur'an-ı Kerim'le bizlerge bu dünyada hidayet çıkırken, ahirette şefaatçi olup, Rabbim bu benden beni okuyan idi, dinlegen idi, uykudan kogan idi, ben guvahman, şefaatçimen, bunu mağfiret etkin deyip kolumuzdan tutup, cennetke alıp kirişini nasip eylesin. Allah bu uluğ makamda, hatm-ı Kur'an'dan keyin, o zeyni rahmetin nazil bulturgen bir cayda, dualar kabul buluşudan umudvarlığımız zükayrı derecege çıkıp durgen bir cayda, dualar kılmakçımız o zeyni kabul eylegin. Allah bimarlarımızın berçelerine şifayı kamul bergen, hemmelerini tüzelip, güzel tarzda özünün ibadetinde sabit kadem bulup barışlarını nasip etken, misafiri barlarının misafirini hazır eylegen, müşkülü barlarının müşkülünü kuşayış eylegen, hacatı barlarının hacatını rava eylegen, ilim taraftakilerge ilmi ledun, ilmi Rabbani bergen, fazlan taraftakilerge koşa koşa farzantlarını berip, farzantlarının kullarına alıp közleri kuvançka turuşunu nasip etken, karızlarlarımızın karızlarını uzuşu da uzun yardımcı borgen, perverdigara kesb-i kardaki azizlerimizin berçelerine, berçe kesblerine, karlarına bereke bergen, işlerini ve semerası mol kol buluşunu nasip eylegen, desturhallarını tokun saçın kırgın, turmuşlarını feravvan eylegen, özlerini bergen nimetlerine şükürünü ornuge koyup, ibadetinde sabit kadem buluşlarını nasip etken, Perverdigara berçelerimizge iman halavatını bergen, ibadet halavatını bergen, hammalarımızni sirat-ı müstakimde berkarar kılgın, ibadetinde sabit kadem kılgın, o zihni razılığını tapıp iki dünyanın baktige, saadetige, hayrige, berekesige sahip buluşumuzda o zihni yardımcı borgen. Allah büyük Ramazan ayıda, halkımızga uşbu hatm-ı Kur'an'ını uyuşturup, hizmet kılgın azizlerimiz, muhterem İmam Damlamız, Ukşinin naibleri, mütevalileri, mescid hayeti azaları, kadimleri, uşbu işge kısa koşgan her bir bendeni bu uluğ işge kılgın hizmetleri uçun, Kur'an'a kılgın hizmetleri uçun, İslam'a, mumun musulmanlarına kılgın hizmetleri, himmetleri uçun, acirlerini, sevaplarını köpeytirip bergen. Bu azizlerimizin özün hibzi himayende esragin, daima çünkü okşaş uluğ işlerge baş kaş bolup, halkımızın duasını alıp, özünün razılığını tapıp barışları da özün yardımcı borgen. Allah mumun musulman bendelerine mübarek Ramazan ayının keçeleri de, taravih namazı da, Kur'an-ı Kerim'ni harfme harf, tecvid bilen, güzel tarzda okup eşittirgen karılarımızın hibzi himayende esragin. Bularını sağ salamet, tinç aman buluşlarını nasip etken, perverdigara zihinlerini yana hem utkur kılgın, hafızalarını yana hem bekuvat kılgın, uzak yıllar devamıda evde, yurtta, vatanda, mumun musulmanlar içi de Kur'an nurunu taratıp barışlarını asan kılgın. Bularını tuğup kılgın, tuğup terbiye kılgın, katta kılgın ata anaları, okutup kari kılgın üstazlarına izzet tacını kigizgin. Kıyamet günü de onlarını tahtı ravanda kotarıp getirdiklerini görgeller. Bu kaysi nebiler dese yok, bunlar farzendini karı kılgın ata analar deyiş baktige müyesser kılgın. Allah Ramazan ayının kündüzünü rozasını tutup, keçesi de bedar bulup, özlerini rahattan, feragattan, oyundan, külgüden, ayşiden, işretten ayırıp, maçtinge gelip, kayın bulup, ayağda tik durup Kur'an tiklegen, namaz okuyan beddelerini, ibadetlerini dergahinde kabul eylegin. Bu azizlerimizin himmetlerine himmet koşgun, gayretlerine gayret koşgun, ibadetlerini özlerine perverdigara şefaatçi buluşunu nasip etkin. Her bir eşitken Kur'anlarının harfine acirlerini, sevaplarını köpeytirip bergin. Bularını berçe isteklerini özüne ata kılgın, isteklerinden afzalini ata kılgın. Allah, bu aziz bendeler yürek dolu muhabbet bilen özünce yönergen halleri de, özünün muhabbetinden başka muhabbetki kalbilerde cay kormagen halde, bütün vücudları bilen,
qalblari bilan, qoliblari bilan o'zingga yo'nalib so'rashmoqdalar, so'raganlaridan afzalini bergin. Bu azizlarimni o'zingdan tilaydigan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini qabul aylagin. Parvardigora, yanaga Ramazon-i Shariflarga sog'-salomat, tinch, omon kelib, bundan ham afzal tarzda xatmi Qur'onlarni qilib, ro'zalarni tutib, o'zingni roziligini topishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika.